xalq ta'limi bo'limiga qarashli 2-umum ta'lim maktabi 1982-yilda qurilgan. Maktabimiz kvoti 1176 o'rinli bo'lib, hozirgi kunda jami o'quvchilar soni 1612 nafar tashkil qiladi. Shundan boshlang'ich sinf o'quvchilarimiz 724 nafarni, 729 nafar o'quvchilar yuqori sinflarni tashkil qiladi. Maktabimiz tuman xalq ta'limi bo'limida eng katta maktablardan biri bo'lib, hozirgi kunda pedagogika jamoamiz soni 97 nafarni tashkil qiladi. Ulardan 2 nafar oliy toifali, 5 nafar birinchi toifali, 30 nafar ikkinchi toifali mutaxassislar ta'lim-tarbiya ishlarini olib bormoqdalar. Hozirgi kunda maktabimiz pedagogika jamoasi 2018-2019 o'quv yili yakunlash arafasida 2019-19 martda O'zbekiston Respublikasi prezidenti qaroriga asosan Toshkent viloyati Bo'ka tumani tashabbus 5 yo'nalishi bo'yicha tanlovda ishtirok etmoqda. Hozirgi mana shu tanlov asosida sport yo'nalishida, kitobxonlik yo'nalishida, informatika yo'nalishida, ayniqsa maktabimizda hozir kitob yo'nalishida, musiqa yo'nalishida o'quvchilarning kitobga bo'lgan qiziqishlari ortib bormoqda, sababiki o'quvchilarimizga ota-onalar tomonidan, xususiy tashkilotlar tomonidan juda ko'plab badiiy adabiyotlar maktab kutubxona fondiga sovg'a qilinmoqda. Hozirgi paytda maktab kutubxonasi 1088 nafarda kitob bilan boyitildi. Shulardan 617 ta kitob ota-onalar va xomiy tashkilotlar tomonidan sovg'a qilindi. Bu nafaqat o'quvchilar, balki ota-onalarni ham kitobga bo'lgan qiziqishini orttirib yubordi. Qolaversa, maktabimizda tashkil qilingan musiqa yo'nalishidagi xor jamoasida hozirgi kunda 60 nafar o'quvchilarimiz Koreya Respublikasidan taqdim qilingan elektron pianino asosida xor jamoamiz shakllandi. Mana shu xor jamoamizni Xudoyqul va Dilfuza ustozimiz musiqa fani bo'yicha boshqarib kelmoqda. Bu xor jamoamiz nafaqat maktabda, balki tumanda bo'layotgan tadbirlarda, uchrashuvlarda o'zining ishtiroki bilan alohida o'zini o'rniga ega bo'lmoqda. O'quvchilarimizni musiqa faniga bo'lgan musiqa chalg'i asboblariga bo'lgan qiziqishi kundan-kunga ortib boryapti. Hurmatli prezidentimizning tashabbusiga binoan o'quvchilarimizning kayfiyati ko'tarinki ruhda bo'lmoqda. Bu albatta kelajagimizni poydevorini qurishda mustahkam zamin yaratadi degan umiddaman. Qolaversa, maktabimiz pedagogika jamoasi safi ham kengayib bormoqda. O'quvchilarimiz soni ham yillarga o'sib bormoqda. Bu albatta kelajakda o'quvchilarning oliy o'quv yurtlariga kirishi, yuqori natijalarga erishishi bilan bog'liq jarayon deb hisoblayman. Biz mana shu ta'lim-tarbiya jarayonini bundan keyin ham yanada sifatli, yanada mazmunli qilib o'tkazishga o'z hissamizni qo'shamiz degan niyatdaman. Maktabimiz keng jamoatchilikka tanish bo'lib, tadbirda, uchrashuvlar, ota-onalar kuzatuv kengashi asosida faoliyat yuritib kelmoqda. Hozirgi kunda olib borilayotgan har bir ishimiz ta'lim-tarbiya jarayoni bilan bog'liq hamda mahalla, yoshlar kengashi, tuman xalq ta'lim bo'limi tomonidan tashkil etilgan har xil ijodiy birlashmalar orqali yaxshi natijaga erishib kelmoqda. O'quvchilarimiz 9-chi sinfda bitirib, 10-chi, 11-chi sinflarda o'qishlarini davom ettirayotgan bir paytda hozirgi kunda oliy o'quv yurtiga kirish istagini bildirayotgan 11 sinf o'quvchilarimiz 26 nafarni tashkil qiladi. Mana shu 26 nafar o'quvchilarimiz oliy o'quv yurtiga kirish istagini bildirib, hozirgi kunda o'zlari yo'nalishlari, tanlangan yo'nalishlari bo'yicha tayyorgarlik ishlarini boshlab yuborishdi. Va albatta biz umid qilamizki, bitiruvchi o'quvchilarimiz o'zlari tanlagan sohalari bo'yicha oliy o'quv yurtiga kirib, o'zlari orzu qilgan niyatlarga yetadigan niyatdamiz. Qolaversa, 10-chi sinfda o'qiyotgan o'quvchilarimiz 11 sinfga bu yil 144 nafar o'quvchimiz 11 sinfga o'tadilar va maktab jamoasida yana o'qishni davom ettirib, ular ham oliy o'quv yurtiga kirish hamda boshqa yo'nalishlardagi ta'lim-tarbiya jarayoniga bog'liq sohalarga o'z faoliyatlarini kelajakda davom ettiradi degan niyatdaman. Hamma darsga tayyormi? Ha. Bugun nechinchi sana ekan bugun? 3-chi sana. Xo'p,
saman yozamiz. Mavzu. Bugungi kunda maktabimizda 4ta o'zbek tillarida o'qiydigan 4ta sinf 4-yil sinflardan bo'ladigan bo'lsa, ichida o'zimning sinfim ham ana shu 4-A sinf o'quvchilari 26ta nafardan iborat. 26 nafardan iborat. Bulardan 12tasi o'g'il bola, 14tasi qiz bolalardan iborat. Qizlarimiz hozirgi kunda xor, kitobxonlik, tasviriy san'at, rassomchilik, raqs, ingliz tilidan fanlardan, rus tili fanlaridan to'yliklarga qatnashish qiziqishlariga qarab qatnashyapti. Yaqindagi bo'lib o'tgan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning tashabbuslari bilan 5ta tashabbus yo'nalishi bo'yicha, 5ta yo'nalish bo'yicha bolalari kutubxonalarga a'zo bo'lish, kitobga qiziqishlari, kutubxonaga a'zo bo'lishlari, undan tashqari internet, kompyuter savodxonligi, madaniyat, musiqa bilan shug'ullanishi, dutor, doira chalishga qiziqishlariga qarab yaqinda to'garaklarga qatnashdi. Undan tashqari sport bilan shug'ullanish 6 nafar qizim gimnastika to'garaklariga qatnashadi. 4 nafar o'quvchim esa o'g'il bolalardan o'zbek jang san'ati to'garaklariga borishadi. Bundan tashqari 3ta o'quvchim tashqaridagi musiqa maktabiga 19-chi musiqa maktabiga pianino chalishga qiziqqanligi uchun o'sha to'garaklarga qatnashardi. O'quvchilarim juda ham a'lochilari ham 10 nafardan iborat a'lochilari bor. Bular o'zlarining ustida ishlab, mana shu tashabbusga binoan kutubxonaga a'zo bo'lgan. Ko'pchilik o'quvchilarim ana shu bo'sh vaqtlarida biz 2-chi smenada o'qiymiz. Shunda ham bular kitobga qiziqqanliklari uchun ertalabki smena o'quvchilari paytida, darslar paytida bo'sh vaqtlarini yaxshi qiziqarli o'tkazish maqsadida kutubxonaga kirib kitob o'qiydilar. Bundan tashqari bugun esa mana maktabimizda ingliz tili fani oyligi bo'lganligi uchun o'quvchilarimdan 3 nafari ingliz tili to'garakligiga qatnashganligi uchun ular o'sha ingliz tili oyligi barobarida ana shu bugun tadbir bo'ldi. O'sha tadbirda juda ham chiroyli qatnashdi va Dilmurod va Gulchiroy degan qizim o'sha yerda boshlovchilik qildi. Ingliz tilidan hozir nima qilsalaring, agar bitta she'rni aytib bersa, ruxsat bersalaring. Butterfly, butterfly, be a butterfly, so so high, so high as the blue sky. Otur. Kitob hayotni o'rgatuvchi murabbiydir. Mana 2-chi umum ta'lim maktabida o'quvchilarimizni kitobga bo'lgan qiziqishlari kundan-kunga oshib bormoqda. Maktabimiz kutubxonasida 2000dan ortiq adabiyotlar mavjud. 2019 yil 18 aprel kuni kitobxonlar marafoni o'tkazib, bunda O'zbek savdo kitob savdosini tomonidan ota-onalarimiz o'zlarining bolalari uchun kitoblar sovg'a qilishdilar. Bulardan tashqari 400ta kitob maktabimiz fondiga sovg'a hisobiga o'tkazildi. Xayriya marafondan biz juda ham katta samaraga erishdik. Sababi saralangan asarlar bizning maktabimiz kutubxonasiga kirib keldi. Bu kitoblardan hozir o'quvchilar muntazam foydalanib kelmoqda. Men Usmonqul Vazangor, maktabimizda kutubxona kutubxonalarda kutubxonalarga kelaman. 4A sinf o'quvchisiman. Bo'sh vaqtlarimda shu kutubxonalarga kelib, kitoblar o'qiyman. Kitoblarni yaxshi ko'raman. Bizda o'tgan oy musobaqa, gimnastikadan musobaqa bo'ldi. Shundan faxrli 2-chi o'rinni oldim. Bizni o'qituvchimiz har kuni kutubxonalarga kirib, kitob o'qishimizni ta'minlaydi. Ertalablari kutubxonalarga kirib, kitoblarni o'qiyman. Gimnastika haftada 3 kun bo'ladi. Biz shu gimnastika
gimnastikadan ko'plab musobaqalarda faxrli 2-o'rin, 3-o'rin, 1-o'rinlarni egallaganmiz. Bizning maktabimizda sport anjomlari hammasi yetarlicha ta'minlangan. Biz bu yerga kelib ko'plab kitoblar o'qiymiz. Kitoblardan bilimlar olib, so'z boyliklarimizni oshiramiz. Katta bilim egallab, yaxshi kasblar egallaymiz. Mana bizning Bekat tumani 2-chi ta'lim maktabida mehnat fanidan har xil to'g'raklar olib borilyapti. Haftani 6 kunga bo'lingan. Masalan, dushanba kuni soat 10 dan 12 gacha qizlarimiz tikish ishlarini bajaradi. Seshanba kuni 2 dan 3 gacha to'qish to'g'ragimiz bor. Chorshanba kuni 3 dan 4 gacha qilingan pishiriqlarimiz bor. Qizlarimiz hammasi juma kunlari, shanba kunlari bezaklar, zakolkalar, soch bezaklariga zakolkalar yasaydi qizlarimiz. To'g'ragimizda 20 tadan qizlar bor. 2 guruhga bo'linib, har doim to'liq qatnashib kelyapti. Asosiy birinchi qiziq hisoblanadigan mana bu ularni mana bu to'qish itlari har doim birinchi asosiy mashqlarga e'tibor berish kerak. Shuning uchun qilayotgan ishingizni mana yurtboshimiz Shavkat Baramanovich Mirziyoyev tomonlaridan bizning maktabga oxirgi rusumdagi zamonaviy fortepiano berildi. Bolalar bundan nafaqat bolalar, balki hammamiz, butun maktab ahli bundan minnatdormiz va bundan unumli foydalanib kelyapmiz. Bolalar avvalgidan ham ko'proq bo'sh vaqtlarini musiqaga jalb qilishyapti. To'garaklarga muntazam qatnab turishibdi.